Hozirgi aytadigan savolimni ayrim haydovchi yoki o'quvchilar ishlagan bo'lsa, mana shu menga bir bilan mayus qiladi. E'tibor beringlar. Qaysi belgilarda yo'nalish sizni transport vositalarini chapga burilishini taqiqlaydigan, chapga burilishini. Qo'shimcha qilib ketmoqchiman, yo'nalishsiz bu bizi, ya'ni ko'chadagi avtobusning yo'nalishi hisoblanadi. Ulardan tashqari barcha transport vositalari yo'nalishsizda, shular chap tomonga burilish taqiqlayapti. Demak, e'tibor beramiz, topolmaydi ko'pchilik. A'da taqiqlayapti. Nimaga? Chunki A belgisi belgilangan yo'nalishli transport vositalari uchun bo'ligi bor yo'lga chiqish. Bizni mashina streykiga turib yurmoqmiz. Ya'ni chapga burilish mumkin emas. A'si ham to'g'ri kelyapti. Vda qayrish taqiqlanadi, lekin burilish mumkin. Bu to'g'ri kelmadi bizga. A 5-11-1 qayrib olish joyi degan belgida qayrib olish ko'rsatsa, xolisiz qayring, lekin vazifasida chap tomonga burilma deb qo'yapti. Demak, to'g'ri javob A bilan V bo'ladi. Demak, chap tomonga burilishni taqiqlaydigan belgilar. Eslab qolinglar, videolarimizga like bosib qo'yishingizdan chiqmasin.